assalomu alaykum mening jajji bolajonlari. matematika fanining masofada o'qitish darsiga tayyormisiz unday e bo'lsa darsimizni boshlaymiz biz bugun yangi bo'lim koinotga sayohat bo'limining hisoblashlar va masalalar yechishning qulay usullari mavzusi bilan tanishamiz bugun siz darsda 3-4 amaliy masalalarni turtli usulda yechishni hammasidan qulay usulni aniqlashni o'rganib olasiz endi esa birinchi masalaga qaraylikchi turli usulda hisoblang sizga bu amallarning qanday xossalari yordam berishini aniqlaymiz to'g'ri to'rtburchakning yuzini toping deyilibdi bizga uzunligi 8 santimetr eni esa 3 santimetrli to'g'ri to'rtburchak berilgan ana shu to'rtburchakni biz ko'paytirishning o'rin almashtirish xossasiga suyangan holda topamiz ko'paytirishning o'rin almashtirish xossasiga ko'ra ko'paytuvchining o'rni almashsa ham ko'paytirishning qiymati o'zgarmasligini biz juda ham yaxshi bilamiz to'g'ri to'rtburchakning yuzini topishimiz uchun uzunligini eniga yoki enini uzunligiga ko'paytirib topishimiz mumkin ya'ni to'rtburchakning yuzini topishimiz uchun sakkiz santimetrni 3 santimetrga uch santimetrni sakkiz santimetrga ko'paytirsak ham bo'lar ekan shunda to'rtburchakning yuzi 24 to'rt santimetr kvadratga teng bo'ladi endi esa b topshiriqqa qaraymiz katta to'g'ri to'rtburchakning yuzini toping deyilibdi bu yerda ikkita to'g'ri to'rtburchak berilgan bunda birinchisining uzunligi 5 santimetr ikkinchisining uzunligi esa 3 santimetr ularning ikkalasining eni 2 ikki ga teng ekan endi biz ko'paytirishning taqsimot xossasiga suyangan holda topamiz bunda ikkita to'g'ri to'rtburchakning uzunligini qo'shib eniga ko'paytiramiz qo ya'ni 5 ni 3 uch ga qo'shamiz va 2 ga ko'paytiramiz yoki birinchi to'g'ri to'rtburchakning uzunligini eniga ko'paytirib ikkinchi to'g'ri to'rtburchakning uzunliginini ham eniga ko'paytirib ikkalasini bir biriga qo'shsak ham bo'lar ekan shunda to'g'ri to'rtburchakning yuzi 16 olti ga teng bo'ladi endi vziga qaraymiz qutining hajmini topamiz bizga uzunligi 8 santimetr eni esa 4 santimetr balandligi olti saimetrli quti berilgan qutinin ekan qutining hajmini topishimiz uchun qutining uzunligini eniga va balandligiga ko'paytiramiz biz bu yerda ko'paytirishning guruhlash xossasiga amal qilib yechamiz uzunligini eniga ko'paytirib so'ngra balandligiga ko'paytirsak yoki uzunligini balandligiga va eniga ko'paytirsak ham bo'linishini bilib oldik biz bu qutining hajmini topishimiz uchun sakkiz santimetr bilan to'rt santimetrning ko'paytmasini olti santimetrga yoki 8 sakkiz ni 6 santimetr va 4 to'rt ga ko'paytiramiz shunda qutining hajmi 192 yuz kubga teng bo'lar ekan endi esa bolajonim videoni to'xtatib bugungi sanani yozamiz va birinchi masalani daftarimizga chizib yozib qo'yamiz bajargan masalamizni rasmga olib ustozingizga yuborishni unutmang barakalla bilimdonim endi esa mana bu qoidani yodingizda saqlang qulay ratsional usulda yechganda sonlar ularga matematik ammallarni qo'llanishi qulay bo'ladigan holda tanlab olinadi yoki masala yechish mumkin qadar kam amallar bilan bajariladi ikkinchi masalaga e'tiborimizini qaratamiz bu masalani turli usullarda yeching va ularni qaysi biri qulayroq ekanini aniqlaymiz masala shartini o'qiyman o'quvchilar saroyidagi kosmik tadqiqotlar to'garagiga 30 nafar qiz va 40 nafar o'g'il bola qatnashadi har bir guruhda o'ntadan bola bor o'quvchilar saroyidagi kosmik tadqiqotlar to'garagida jami necha guruh shug'ullanadi bolajonim videoni to'xtatib avval masalani shartini tushunib o'qib olamiz so'ngra har doimgidek masalaga qisqa shartini tuzamiz ularning qaysi biri qulayroqligini aniqlaymiz masalani yechdingizmi barakalla bilimdonim endi esa o'zingizni tekshiring birinchi usulda o'g'il va qiz bolalar sonini qo'shib 10 ga bo'lamiz yoki ikkinchi usuldai kabi qiz bolalarni 10 ga bo'lib o'g'il bolalarni ham 10 ga bo'lib ikkalasini qo'ssak bo'ladi qani aziz bolajonim bal biz masalani ikkita usul bilan yechdik sizga qaysi biri qulay ekanini bilib oldingizmi barakalla aqilligim endi esa beshinchi b masalani ijodiy ish qilib bajaramiz bundan o'zimiz masala tuzishimiz kerak bo'ladi masalan deb bir masalani tuzamiz birinchi avtobusda 32 odam bor ikkinchi avtobusda birinchisiga qaraganda 8 odam ortiq ikki avtobusda necha odam borligini aniqlang masalaning shartini tushungan bo'lsak videoni to'xtatib xohlagan usulda yechamiz masalani yechdikmi barakalla bilimdonim endi esa tekshiramiz daftarimizga yozib ustozimizga yuborishni unutmaylik aziz bolajonim bugungi darsda siz masalalarni turli usulda yechishni bilib oldingiz deb o'ylayman endi esa uyga vazifa to'qqizinchi masala masalani o'rganganimizdek turli usullarda yechib ustozingizga yuboring e'tiboringiz uchun rahmat kelasi masofada o'qitish darsiga uchrashguncha sog' omon bo'ling